Okulamaning kech bo'lishiga qaramasdan syomka jarayonimiz davom etmoqda. Ayni damda Olmazor tumani, Qoraqamish 2-4, 4-etajda joylashgan 88 kvadrat metr bo'lgan xonadonimizga yetib keldi okula. Xonadonimizdagi kommunikatsiya tizimlariga keladigan bo'lsa, gaz, svet, suvdan umuman muammo yo'q. Endi esa mahallamizga keladigan bo'lsa, glavniy eshigimizdan chiqishimiz bilan 200 metr chap qo'lda yurganimizda maktab bilan bog'cha yonma-yon qurilgan. Okula, endi esa xonadonimizning qisqacha obzorini ko'rsataman. Qani ketdik. Xonadonimizda 4 ta xona, 1 ta oshxona, 2 tomonlama balkon qismimiz va razdelni sanuzellarimiz bor. Ma'lumot o'rnida aytib o'tamanki, detskiy spalni va oshxonadagi mebel texnikalarimiz xonadonimizga qo'shib sotiladi. Aman okalarim, agar sizlarga ham qulay va shinamgina uyda kerak bo'ladigan bo'lsa, bizning uy us realtorlik xizmatlari markazimizga murojaat qiling.